o'zgarganmi dunyo shunchalik? Inson qadri bo'ldi qanchalik? Bandamizku bo'lmang bunchalik. Odamlardan biroz xafaman. Birov xursand bir dasta gulga, birov yordam qilmaydi tulga. Qadalyapti mehrlar pulga. Odamlardan biroz xafaman. Qarang, olam yolg'onga to'ldi. Menman degan zotlar ham o'ldi. Kimdir kimni ustidan kuldi. Odamlardan biroz xafaman. Soy ham soyga oqarmish qarang, boy ham boyga boqarmish qarang. Bu qabrlar bo'larmish tarang. Odamlardan biroz xafaman. Yaxshi odam nomidir a'lo, yaratguvchi Alloh taolo. O'zgaraylik, kelmasdan balo. Odamlardan biroz xafaman.